Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli akalar, chorva ishqibozlari. Mana xudo xolasa yemga tashlashga tayyor katta katta novvoslarimiz kelgan. Hammasi xudo xolasa yemga tashlashga tayyor. Ichida maydasi yo'q. Sonini aytamiz, soni 29 bosh. Manzilimiz Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Kichkina narsalar emas. Aksariyati tish buzgan, yarmi tish buzgan, buzishga kelgan shunaqa mollar. Mana bunaqa вообще sifatlardan bor. Narx-navolarga qisqacha o'tib ketaveramiz. Narx-navolari 29 boshni bir joyda olaman degan ukalarimizga 14 million 400 ming so'mdan bo'ladigan bo'lsa, oxiriga berib yuboriladigan summasi. Kichkina mollar emas, yana qaytarib o'taman. Yemga tashlashga tayyor yirik-yirik novvoslarimiz. Kimgadir ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarimizni qoldiramiz. Manzilimiz Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Ha, hurmatli akalar, et boshlari ham hammasi joy-joyida. Yirik-yirik mollar. Soni 29 bosh. Yoshiga keladigan bo'lsak, 1 yasharlik atrofidagi novvoslar, 1 yashardan o'tgani ham bor. 4 tishlari ham bor ichida, 4 kurak bo'lganlari ham bor ichida. Son adashmasam bittasini 4 kurak bo'lgan. 2 kurak shunaqangi bo'lgan novvoslarimiz. Mana hurmatli aka-ukalar, to'g'rirog'i bir chekkadan hammasini ko'rsatish iloji yo'q. Xuddi mana shu mollarimiz kelganda ham xuddi mana shu molni ko'rasizlar. Narx-navolari dona qo'ya olaman degan aka-ukalarimizga eng pastini tak 12 million 800 ming so'm qo'yib beramiz. 12 million 800 ming so'm. Undan ham chiqsa 4 ta 5 ta chiqadi. 12 million 800 ming so'mdan eng balandiga oxirgi berib yuboriladigan summalarni aytyapman. Hurmatli aka-ukalar, eng balandiga 16 million 800 ming so'm. Undaqa novosimizdan 11 donasi bor. Mana shunaqa yirik-yirik. 11 tani eng yirigini tanlab olaman 10 tasini degan aka-ukalarimizga 16 million 300 ming so'mdan tanlab olinadi. 10 ta bo'ladigan bo'lsa faqat. 16 million 300 ming so'mdan 10 dona tanlab olsa shunaqa narx-navo. Ichidan bitta, ikkita, ikkita, uchta olaman degan aka-ukalarimizga 16 million 800 ming so'mdan. Mana shu yirik mollarimiz, kichkina mollar emas. Yemga tashlashga tayyor xudo xolasa. Manzilimizni qaytarib o'tamiz. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Olgan odam xudo xolasa mazza qiladi, baraka topadigan mollar. To'rt kuraklari ham bor, 2 kuraklari ham bor. Mana bunaqa vashsha oldi orqasi bir xil novvoslarimiz bor. Soni 29 bosh. Donovoyga 16 million 800 ming so'mdan. Bir joyga 14 million 400 ming so'mdan oxirgi narxi 14 million 400 ming so'mdan. Bir joyga bo'lsa O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib beramiz. Mana bunaqa gibridlardan bor mana. Bir-biridan sifati zo'r gibrid. Bitta joyda mol emas bular. Lekin hammasi bitta joyda turibdi, lekin bir joyda yurgan mollar emas. Ikkita, uchta joyda moli. Sifatga o'zlaringiz ko'rib baho berasizlar. Ular mana ularni qaranglar, vashshe oldi orqasi bir xil. Manzilimizni yana qaytarib o'tamiz. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Mana shu to'rt kurak mana shu novvosimiz.